Ozgina tishli. E, jinnimisan, ужас gina ko'rdingmi? Nima, men tishlaysan? Man emas, bolangiz xohlayapti. Ma. Ha dada, zo'r ish qilibsiz-da kelib. A, onamda ham olib kelmabsiz, bir aylantirardik, yoq bu yoqqa borardik. Keyin Yaxshimisizlar? Aya, biza yaxshimiz. Go'sht yemayapsizlarmi deyman. Yo, go'sht olib kelyapman. Har kuni go'sht olib kelaman. Ovqatga ham Man go'shtga chiqib kelay. Bu yoqqa keling. Nimaga aynan meni, boshqa birov tishlasang bo'lmaydimi? Bolani otasi sizmisiz? Astaroq tishla. E, tabriklayman, umri uzoq bo'lsin. Ovozdan menimcha o'g'il bolaga o'xshayapti, a? A, biz toychog'im chiqib qoladi, kutib turibman. Sog' bo'ling. Ye, Отец молодец. O'g'lingizni qabul qilib oling. Rahmat. A, ota o'g'il, qani bir dadangizga biror nima dengchi? Ey. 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 A, mana.